Thank you.
Respublika toifasidagi hakam Toshkent shahridan.
uchrashgan gol. Qop yo'q, o'zi nima qildi? Latiga borib turinglar, aniqroq aniqdan gol kelyapti. 15 minutdan keyin. Come on!
Ayakta durduruyoruz. Yarın altı bu sempatını yapmamız. Tamam. Ellik beshinchi raqamda harakat qilgan Petr Franjich o'rniga 18-inchi raqamda Didaver Abibullayev tushirildi.
Qadrli futbol muxlislari, Olmaliq jamoasining keyingi o'yin uchrashuvi 27 avgust kuni Toshkentning Paxtakor jamoasiga qarshi bo'lib o'tadi. Uchrashuv soat